shunday insonlar bo'ladiki, ularni eslagan paytda boshqacha xotirot, boshqacha taassurotlar ko'z oldingizda, xayolingizda namoyon bo'ladi. Matrasul Sobirovich yong'in xavfsizligi oliy texnika maktabida faoliyat yuritayotgan paytida biz ular bilan juda ko'p muloqotda bo'lganmiz. Birinchi televideniya bilan bog'langan holda. U paytlarda men iqtidor intellektual televizion o'yinini olib borardim, muallifi va boshlovchi edim. Shunda yong'in xavfsizligi oliy texnika maktabi bilan birga o'tkazilgan tadbir juda yoddan chiqmaydigan darajada esda qolgan. Chunki aynan mana markazda paytda ham, keyin Sirg'aliga ko'chgan paytda ham bizni muloqotlarimiz, aloqalarimiz uzilmadi. Ularda bitta xususiyat bor edi, bizni talabalar shunchaki harbiy mashqlarni qiladigan, jismonan kuchli bo'lishigina emas, balki aqlan, ruhan ham kuchli bo'lish kerak. Buning uchun albatta intellektual musobaqaviy dasturlar bilan bog'liqlik jihatiga alohida e'tibor qilganlar. Sirg'aliga ko'chib o'tilgandan keyin katta zalda o'tkazilgan tadbirni birinchi qatorda o'ziga tanish bo'lgan Ichki ishlar vazirligi tizimida ishlagan generallar qator bo'lib o'tirgan, harbiylar hammalari kursantlarning bilim darajasi qanday ekan va buni bilish ma'nosida juda chiroyli bir tadbir o'tkazilgan hamon ko'z o'ngimda turibdi. Va bu efirga uzatildi. Keyin kursant bo'lgandan keyin uni qayta-qayta ana shu katta muhtasham zalda qo'yib berganliklarini, xursand bo'lganlarni bizlarga qayta-qayta minnatdorchilik bildirib, tahririyatga ayniqsa katta minnatdorchilik bildirganlarini eslayman. Endi bitta gapni doim aytardilar. Ular taktika va strategiya degan so'z albatta harbiylarda bu harbiy termin. Bugungi kunda u iqtisodiy jihatdan ham, moliyaviy jihatdan ham, barcha jabhada deylik, ma'naviyat, ma'rifatda ham strategiya va taktika degan so'z bor. Strategiya bu oldindagi maqsad. Uni amalga oshirish uchun qo'llanadigan yo'l, usul, bular hammasi taktika hisoblanadi. Shunday ekan, biz maqsad qo'yib yashaymiz. Ana shu maqsadni amalga oshirish uchun qanday yo'llardan boramiz degani bu jamiyatga ham xos, lekin insonga ham xos. Ularga aytardilar. Inson mana siz yong'in xavfsizligi oliy texnik maktabini bitkazasiz. Demak, harbiy sohada Ichki ishlar vazirligi tizimida, endilikda favqulodda vaziyatlar vazirligi tizimida albatta shunga o'tgandan keyin siz qanday bo'lishingiz kerak? Maqsadingiz aniq bo'lishi kerak. Buni qo'llash uchun insonda intellektual salohiyat, bilim bo'lishi kerak. Nimani, qachon, qayerda qo'llash kerak degan narsani aytardilar va ayniqsa bitta gaplari yodimda turadi. Chunki armiya degan paytda biz sog'lom, kuchli armiyani tushunamiz. Ularda aytardilarki, armiya, sog'lom armiya bu sog'lom miya. Chunki uni intellekt ham bo'lishi kerak. Ana shuning uchun bilim darajasini sinovdan o'tkazib turish paytida iqtidor intellektual televizion o'yini ham bir musobaqaviy dastur bo'lsa, ular uchun ham sinov, ham imtihon edi. U yerda guruh-guruh bilan hammasi qiziqib, qani savolga javob berish va undan zavq-shavq olish va buni ularni o'zi ham va Matras Sobirovich ko'rgan paytda ruhlanib, g'ururlanib turardi. Mana bugungi kunda ularni tahsilidan bahramand bo'lgan, ulardan ta'lim olgan qanchadan qancha shogirdlari ruhlanib, g'ururlanib eslashadi. Demak, mana shu tomondan alohida o'rin tutadi. Va yana bir jihatga, ayniqsa meni yo'nalishim bilan bog'liq bo'lgani uchun til taktikasi taraqqiyot strategiyasini ta'sirchan mexanizmi. Demak, ular emin erkin o'z fikrini ayta olishi kerak. Nutq mahoratiga ega bo'lish kerak. Buning uchun bilim va notiqlik kasbiy faoliyatimizni mezoni bo'ladi degan mazmunda bot-bot eslatardilar. Va uchrashuv jarayonlarida menga so'z berishlaridan oldin nutq madaniyati, notiqlik san'ati haqida, ayniqsa harbiy notiqlik haqida gapirib, Sohibqiron Amir Temurdan, undan oldin Jaloliddin Banguberdini va ayni paytda Napoleon Bonapartni qanday usulda ish olib borgani va muvaffaqiyatga qozonib g'alabaga erishishini asosiy omili jamoani ruhlantira olgan, ya'ni ularga motivatsiya bera olgan va ana shu maqsadni amalga oshirish uchun intilganda g'alabani quchish mumkin degan fikrni eslatardilar va mana shu jarayon bilan alohida o'rin tutardilar. Va bu bizning muloqotlarimiz doimiy ravishda 15 may ularni tug'ilgan kuni bir o'ziga xos bayram bo'lardi. Barcha do'stlari kelishardi, suhbatlar qizg'in bo'lardi. O'shanda ham adabiyot, san'at, intellektual
salohiyatga bog'liq bo'lgan bir shirin guringlar bo'lardi. Yuridika fanlari doktori, professor, general mayor, butun jahon kompleks xavfsizlik akademiyasining mutlaq g'olibi va sertifikat sohibi Matrasul Sobirovichning ruhlari shod bo'lsin.